Mamlakat rahbari imzosi bilan 2022-2026 yillarga mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturini tasdiqlash to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Hujjat bilan tasdiqlangan 840 banddan iborat umummilliy dasturda ilk bor har bir viloyat kesimida yilma-yil ajratilgan va mas'ul ijrochilari ko'rsatilgan manzilli chora-tadbirlar belgilab berildi. Ko'chaga chiqdikmi, har birimiz bevosita yo'l harakati ishtirokchisiga aylanamiz. Qoidalarga amal qilishimiz bizning madaniyatimizni anglatsa, tartibning ta'minlanganligi davlatning qonun ustuvorligi siyosatini aks ettiradi. Ochig'ini aytish kerakki, bugun bu borada bir qator yechim talab masalalar bor. Avvalo, avtomobil yo'llari infratuzilmasining asosiy qismi talabga javob bermaydi. Yo'l harakatini tashkil etish raqamlashtirilmagan va harakat ishtirokchilariga xavfsiz shart-sharoitlar yaratilmagan. Xususan 200 mingga yaqin yo'l belgilari va ko'rsatkichlari yaroqsiz holga kelgan. 370 mingdan ortiq yangi yo'l belgilarini o'rnatishga ehtiyoj mavjud. Mazkur masala joriy yilning 11-fevral kuni prezident raisligida xavfsiz va ravon yo'l mavzuida kengaytirilgan tarzda o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ham tanqidiy tahlil qilindi. Davlatimiz rahbari bu boradagi muammolarning barchasi ham ijtimoiy, ham iqtisodiy, ham xavfsizlik masalalariga bevosita bog'liqligini ta'kidlab, barcha hududlarda xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda umummilliy dasturini amalga oshirish zarurligini ta'kidlagan edi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturini tasdiqlash to'g'risidagi qarori bilan mazkur yo'nalishda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ko'plab vazifalar belgilab berildi. Qaror bilan 840 banddan iborat 2022-2026 yillarga mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturi tasdiqlandi. Dasturning ahamiyatli tomoni shundaki, unda ilk bor har bir viloyat kesimida yilma-yil ajratilgan va mas'ul ijrochilar ko'rsatilgan manzilli chora-tadbirlar belgilab berilgan. Kengaytirilgan video selektorda berilgan topshiriqlar asosida mazkur umummilliy dastur jamiyatimizda ilk bor bu ko'rinishda, bu yo'nalishda muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan tasdiqlandi. Mazkur umummilliy dastur bu butun jamiyatimizni yo'l harakati sohasidagi muammolarni hal qilish chora-tadbirlarini hamda vazifalarini belgilab berdi. Eng muhimi yo'l infratuzilmasini tartibga solish bo'yicha aniq manzilli chora-tadbirlar hamda vazifalar vazirlik va idoralarga yilma-yil taqsimlab berildi. Uni ijrosi qat'iy nazoratga olindi. Dastur muhim 5ta yo'nalishdan iborat. Ya'ni avtomobil yo'llar infratuzilmasini kompleks takomillashtirish. Yangisi yo'llarda harakatni boshqarish tizimini to'liq raqamlashtirish. Jamoat transportini rivojlantirish va raqamlashtirish. Yo'llarda bolalar xavfsizligini ta'minlash, ularga yo'l harakati qoidalarini o'rgatishni yoshlikdan boshlash va bu sohadagi targ'ibot ishlarini kuchaytirish. 5-inchisi haydovchilarni tayyorlash, sifatini oshirish hamda avtotransport vositalari texnik holatini nazoratini kuchaytirish. Eng muhimi, dastur yo'llarda yurtdoshlarimizning hayoti va sog'lig'ini saqlashga xizmat qiladi. Dasturga muvofiq yo'l infratuzilmasini kompleks takomillashtirish yo'nalishida birgina Qoraqalpog'iston Respublikasida 15700 ta yangi yo'l belgilari o'rnatilib, yaroqsiz holatdagi 27 mingtasi yangisiga almashtiriladi. Maktablar oldida tezlikni cheklovchi 1400 ta yo'l belgilari qo'yilib, aholi punktlaridagi 69 km yo'lga sun'iy yoritish tizimlari o'rnatilib, 131 km velosiped yo'laklari qurilishi belgilangan. Dasturda mamlakatimiz miqyosida aholi punktlarida 3435 km piyodalar yo'laklarini, 76 ta yer osti piyodalar yo'llarini, 74 ta piyodalar yer usti yo'llarini qurish, 2821 km yo'llarini sun'iy yoritish tizimi bilan jihozlash. Shuningdek, viloyat markazlaridagi 172 ta ko'chada og'ir yuk avtomobillarining harakatini cheklash bilan bog'liq ko'plab tadbirlar qamrab olingan. Joylarda yo'l infratuzilmasini to'g'ri tashkil qilinishi, ularda piyodalar va avtomobil yo'llarini alohida belgilanishi nafaqat piyodalarga, balki avtomobil haydovchilariga ham to'siqlarsiz, xavfsiz manzilga yetib olishini ta'minlab beradi. O'z navbatida to'g'ri tashkil qilingan yo'l butun xalqimizga xizmat qilgan holda avvalambor tuman qiyofasini, shahar qiyofasini ham o'zgacha ko'rib beradi va o'z navbatida yurtimizga keladigan mehmonlarga ham jahon standartlariga mos ravishda piyodalar yo'laklari va yo'l infratuzilmasini tashkil qilishi ularga ham qulaylik yaratadi. O'z navbatida bu ham turizmni rivojlanishiga ham ma'lum bir hissasini qo'shadi. Birinchi navbatda albatta baribir xalqimizning bugungi kunda kundalik hayotimizda yuzaga kelayotgan noxush holatlardan asraydi va ularni bartaraf qilishga, profilaktika hissasiga xizmat qiladi.
Qarorda yo'llarda harakatni boshqarish tizimini raqamlashtirish muhim yo'nalishlardan biri sifatida belgilanib, 2023-yilda Andijon viloyatida yo'llarda transport oqimini nazorat qilish monitoring markazi tashkil qilinadi va yo'l belgilarining joylari aniq ko'rsatilgan yagona elektron xarita yaratilib, qoidabuzarliklarni qayd etuvchi 206 ta kuzatuv kameralari o'rnatiladi. Shuningdek, mamlakatimiz bo'yicha 3565 ta avtobus oraliq bekatlari quriladi va mukammal ta'mirlanadi. 951 ta yangi jamoat transporti yo'nalishlari tashkil etiladi. 40642 ta jamoat transportida avtomatlashtirilgan to'lov tizimi joriy etiladi. 96589 ta jamoat transportiga video qayd vositalari o'rnatiladi. Respublikamizda ushbu qaror bilan belgilangan vazifalar to'laqonli joriy etilishi va amalga oshirilishi natijasida xalqimizga, fuqarolarimizga, qolaversa respublikamizga tashrif buyurayotgan barcha turistlarga xavfsiz harakatlanish imkoniyati yaratiladi. Mana shunday eng so'nggi zamonaviy raqamlashtirilgan intellektual tizimlar joriy etilishigina o'sha xalqimizning tinchligiga, jamoat xavfsizligini ta'minlashga va osoyishtalikni ta'minlashga beminnat xizmat qiladi. Bunda albatta inson omilining kamaytirilishiga to'g'ridan-to'g'ri e'tibor qaratiladi. Hech shubhasiz yo'lovchilar harakatini to'g'ri tashkil etishda jamoat transporti muhim rol o'ynaydi. Shu bois umummilliy dasturda jamoat transportini rivojlantirish va raqamlashtirishga katta e'tibor qaratildi. Mazkur yo'nalishda birgina Buxoro viloyatida 21 ta yangi jamoat transporti yo'nalishi tashkil qilinib, 195 ta yo'nalish avtomatlashtirilgan dispetcherlik xizmatiga o'tkaziladi. 80 ta bekat yo'lovchilarga ma'lumotlarni real vaqt rejimida taqdim etuvchi monitorlar bilan jihozlanadi. Ushbu tadbirlarni amalga oshirish doirasida yo'llarda tirbandliklarni oldini olish keskin pasayishiga olib keladi. Bundan tashqari yo'l harakati ishtirokchilariga, yo'lovchilarga sifatli xizmat ko'rsatish imkoniyatini yaratadi hamda sifatli va arzon jamoat transportidan foydalanish imkoniyatini yaratadi. Bu o'z navbatida jamoat transportidan foydalanuvchi yo'lovchilar sonining oshishiga olib keladi. Shuningdek, dasturga muvofiq mamlakatimiz miqyosida 9272 ta mahallada 6357 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida yo'l harakati qoidalari maydonchalari, 9750 ta maktabda yo'l harakati qoidalari sinfxonalari tashkil etilib, har yili yashil chiroq, yo'l harakati qoidalari bilimdoni, eng namunaviy yo'lovchi ko'rik tanlovlari o'tkazib boriladi. Mazkur tanlovlarning o'tkazilishi ularning bilimlarini oshirishda katta ahamiyatga ega. Sababi tanlovlar orqali ular o'zaro raqobat bo'ladi hamda bilimlarini ko'rsata olishlari mumkin. Hozirgi kunda shu milliy dastur asosida maktablarimizda o'quvchilarimiz bilan olib boriladigan ishlarimizda bizda aniq maqsadlar, rejalar belgilab berildi. Maktablardagi tajriba sinov tariqasida ochilgan yo'l harakat qoidalari sinfxonalari buning yaqqol dalilidir. Bu sinfxonalarining o'quvchilar bilan ularning eshitgan, ko'rgan, amalda olgan bilimlarini shu yo'l harakat qoidalarini o'zlari ko'rib, bilib o'rganishlarda juda katta ahamiyatga ega bo'ldi. Bizning namuna mahallamizda 1862 nafar voyaga yetmagan bolalar istiqomat qiladi. Mahallamiz Guliston shahrining markaziy qismida joylashganligi uchun aholi 4 ta harakat serqatnov bo'lgan ko'chalar orqali harakatlanishadi. Joriy yilda mahallamizda istiqomat qiluvchi bolalarni yo'l harakati qoidalari borasidagi tushuncha va ko'nikmalarini oshirish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tashabbusi bilan yo'l harakati maydonchasi tashkil etildi. Mazkur maydonchada zamonaviy ko'rinishda qurilgan bo'lib, yo'l harakati qoidalarining barcha vositalari bilan to'liq ta'minlangan. Kelgusida mazkur yo'nalishdagi ishlarni davom ettirilishi farzandlarimizning yo'llarda xavfsiz harakatlanishlarida bilim va ko'nikmalarini oshirilishiga o'zining ijobiy samarasini beradi. Qoida buzish madaniyatsizlikning bir ko'rinishi. Bu avvalo insonning o'ziga qolaversa, boshqalar hayotiga ham xavf tug'diradi. Bu tushunchani harakatning barcha ishtirokchilari, ayniqsa bolalar ongiga barvaqt singdirish ayanchli voqealarning oldini oladi. Umummilliy dasturda bu masalaga ham e'tibor qaratilib, tashviqot ishlarini kuchaytirish, bolalarga yo'l harakati qoidalarini amaliy o'rgatishni yo'lga qo'yish bo'yicha ham tadbirlar belgilangan. Jumladan, mazkur yo'nalishda Navoiy viloyatida 323 ta maktabda yo'l harakati qoidalarini o'rgatish sinfxonalari tashkil qilinadi. Yo'l transport hodisalari eng ko'p yuz beradigan yo'llarda 780 ta tashviqot vositalari o'rnatiladi. Muntazam ravishda diqqat yo'lovchi, diqqat bolalar profilaktik tadbirlari tashkil etiladi. Bu tadbirlarni o'tkazilishidan asosiy maqsad nafaqat yosh o'quvchilar, balki umuman yo'l harakati qatnashchilarini qamrab olgan holda yo'l harakati xavfsizligiga
amal qilish, uni targ'ib qilish maqsadida o'tkazilayotganini ko'rsak bo'ladi. Har birimiz faol ishtirok etishimiz kerak. Nafaqat davlat tashkilot xodimlari, balki biz fuqarolar, jamoatchilik vakillari ham ushbu masalalarni keng jamoatchilik nazoratiga havola qilgan holda yoritsak, albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Blogerlik faoliyatimizda ayrim ko'chalarni, ayrim chorrahalarni ko'ramizki, yo'l transport hodisalari juda ham ko'p uchraydi. Ana o'sha joylarga dasturda tashviqot vositalarini o'rnatish belgilab qo'yilgan. Mazkur o'rnatilgan tashviqot vositalari xoh u yo'lovchi bo'lsin, xoh u haydovchi bo'lsin, umuman olganda yo'l harakati qatnashchilarini ogohlikka chaqiradi va yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Bugun yo'llarimizda ayrim bepisand haydovchilarning kutilmaganda keskin burilishlari-yu to'satdan to'xtab qolishlarini yoki piyodalar yo'lning duch kelgan joydan kesib o'tishi va shunga o'xshash ta'bni xira qiladigan vaziyatlarni deyarli har kuni ko'ramiz. Ko'pchilik bu kabi holatlarning ildizi avvalo kishilarning madaniyat darajasiga, qolaversa haydovchilar tayyorlash maktablariga borib taqaladi deb hisoblaydi. Demak, bu o'rinda ham muammo bor. Shundan kelib chiqib, dasturning haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash tizimini takomillashtirish hamda avtotransport vositalarining texnik holati ustidan nazoratni kuchaytirish yo'nalishida bir qator kechiktirib bo'lmas tadbirlar ko'zda tutilgan. Xususan Namangan viloyatida mavjud 111 ta haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash o'quv tashkilotlari, shuningdek 13 ta avtotransport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish markazlari yo'l harakati xavfsizligi xizmatining monitoring markaziga integratsiya qilinadi. Qarorda umummilliy dasturda belgilangan vazifalarni o'z muddatida va sifatli ijro etilishini ta'minlash maqsadida nazorat tartibi ham tasdiqlangan. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahar prokurorlari har chorakda mas'ul davlat organlari tomonidan dastur ijrosi yuzasidan hududlar kesimida o'rganishlar o'tkazadi va natijalari bo'yicha Bosh prokuraturaga axborot berib boradi. Bajarilmayotgan masalalar yuzasidan tanqidiy muhokamalar o'tkazilib, kamchiliklarga yo'l qo'ygan mas'ul rahbarlarga intizomiy jazo choralari ko'riladi. Xulosa qilib aytganda, qaror doirasida belgilangan tadbirlarning amalga oshirilishi yo'l harakatini tashkil etish tizimini yanada takomillashtirishga, aholining qoida va qonunbuzarlikka nisbatan murosasiz munosabatini shakllantirishga, avtomobil yo'llari infratuzilmasini rivojlantirishga va eng muhimi, hammamizning yo'llarda xavfsiz, bexavotir harakatlanishimizga xizmat qiladi.